Assalomu alaykum, YouTube kanalimiz kuzatuvchilari, pritsep ishqibozlari. Akalar, xudo xohlasa, biz pritseplarimiz yangi partiyasini boshladik. Xudo xohlasa, yangi partiyasida 5 ta pritsep boshlanyapti. Kimga qanday pritsep kerak bo'lsa, chiroyli qilib tayyorlab beramiz, akalar. Mini traktor uchun tayyorlanib turgan pritseplarimiz hammasi o'ngga, chapga ag'daradigan variantda chiqadi. 2 metrga 4 metr, 2 metrga 4 metr. Mana hozir заготовка miz ham qilib qo'yildi pritseplarga, mana kesib, to'g'rilab, bu ramaliklarimizda 180 ga 3,5 metr, 190 ga 3,5 metrga chiqaramiz. 190 ga 380 qilib. Размер da ozgina adashmovchilik bo'ldi. Beshala pritsepimiz ham mini traktor uchun tayyorlanyapti. Ramalarimiz mana shunday bo'lib, mana двойной bo'lyapti. Ko'ryapsizlar, akalar, oldin bunaqa bo'lmas edi. Keyin balonlarimiz ham состояние si zo'rdan. Mana ko'ryapsizlar, yaxshi balonlar, xudo xohlasa. Yuvib, chiroyli tayyorlab qo'yilgan. Круг larimiz kelgan. Mana круг larimiz ham yetarli, diskalarimiz hammasidan bor. Ступица larimizni yechib, токарь ga berib qo'ydik. 6 ta pritsepnikini bu yerda tayyori ham bor, mana. Buni ham qo'yamiz. Xudo xohlasa, mana pritseplarimiz boshlandi bugundan. Kimga qanday pritsep kerak bo'lsa, bemalol aloqa chiqaverasizlar, chiroyli qilib tayyorlab beramiz. Keyin sotuvda mavjud bu плуг imiz sotuvda. Ishga tayyorman deganni. Metallari qalin, качество si zo'rdan. Xudo xohlasa, mana metallni ko'ryapsizlar, qalindan qilinyapti, akalar. Keyin отвал larimiz zo'ridan, lemahlarimiz zo'ridan ishlanmagan, yangi lemahlar qo'yilgan. Mana bu joylari chiroyli qilib qatirib qo'yganmiz, mahkamlab. Ramalarimiz metalli, detali, garantiyasi bor, xudo xohlasa. 12 ta viloyatga, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistongacha yetib boradi плуг imiz. Nomer qo'yib qo'yamiz, aloqa chiqaverasizlar, chiroyli qilib tayyorlab beramiz. Mana bu dangasalari, dangasa deydimi, hamma viloyat har xil aytadi, bizda dangasa deydi. Bu narsasi tepaga ko'tarilib tushiriladi, mana bolt yechiladi. Mini traktorlar uchun ulanadigan плуг 3 korpusli sotuvda. Xudo xohlasa, bu prinseplarimizni balonni o'rnatib olsak, yana плуг larimiz metalli bor, bularni ham boshlaymiz, ramasini yig'ib qo'yamiz, chiroyli qilib tayyorlab beramiz. Mana shu nomerlarga aloqa chiqaverasizlar, akalar, chiroyli qilib 12 ta viloyatdan заказ qabul qilib, заказ bo'yicha tayyorlab beramiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Buvayda tumani, Yangiqo'rg'on. Prinseplarimiz boshlandi, beshta prinsep. Ertaga yana yangi prinseplarimiz ramasini qilamiz. Ertaga bu prinsepimizga xullas resollar o'rnatamiz. Resollarimiz ham yetib kelgan. Resollarimizni holati ham, состояние si ham juda bir zo'r. Resollar keldi, to'qqiztalik pachka resollar, ko'ryapsizlar, mana hammasi to'qqiztalik pachka. Mini traktorlar pritsepiga qo'yib beramiz katta тележка ni resolni. Videolarimiz manfaatli bo'lgan bo'lsa, layk bosib, подписка bosib, qo'llab quvvatlab tursalar, xudo xohlasa. Плуг imizni narxi 500 dollar, ismi rasmini qilib beramiz. Доставка si bo'yicha, доставка sini ham kelishamiz, aloqa chiqaverasizlar. Detaliga, metaliga garantiya beriladi. Layk bosib qo'yaverasizlar, akalar. Xudo xohlasa, ishlarimiz avjida. Shom bo'lib qoldi, to'xtatdik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.